Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz etilin gazidan polietilen olinish jarayoni haqida o'rganamiz. Tuyulmagan etilin gazi mana bu yerda. Ushbu gaz reaktorga beriladi, ya'ni mishalkali avtoklov ko'rinishidagi reaktor hisoblanadi. Reaktorning bu qismidan esa erituvchi geksin 1 bilan katalizator birga beriladi. Geksin 1 ning maqsadi asosan etilinni eritib, katalizator orqali polietilenga aylanishini ta'minlovchi eritma muhit hisoblanadi. Katalizator mana bu yerda beriladi. Ushbu katalizator turiga qarab turli xil molekulyar massaga ega bo'lgan polietilen markalari olinadi. Bu yerdan chiqqan eritma tarkibida polietilen ham bor va erituvchi ham bor, katalizator ham bor. Sovitiladi va sovitilib filtrga beriladi. Filtr asosan adsorber hisoblanadi, ya'ni alyuminiy oksid hisoblanadi. Bu yerda katalizator ushlab qolinadi. Katalizator ushlab qolinishidan oldin mana bu yerda sovutishdan ham oldin katalizatorni deaktiv holatga tushiradigan moddalar bor, ingibitorlar beriladi. Katalizatorni aktiv holatga tushiradi. Natijada keyingi reaksiyalar amalga oshmaydi, ya'ni polietilenning molekulyar massasi o'zgarmaydi, to'xtatib qolinadi. Va o'sha deaktivatsiyaga tushgan katalizator mana bu yerda filtrlar orqali, ya'ni alyuminiy filtr deb qo'yibdi, lekin absorber bo'lishi kerak. Alyuminiy oksid orqali ushlab qolinadi. Bu yerdan chiqqan polietilen bilan erituvchi, ya'ni geksin 1 mana bu yerda ajratiladi. Ya'ni qizdirilgan paytda erituvchi tepada mana gaz holatga o'tib, o'sha geksin mana bu yerda yana joyiga qaytadi. Ya'ni geksin yig'uvchi tankga qaytadi. Hosil bo'lgan polietilen keyingi qurilmaga, qurituvchi qurilmalarga beriladi. Bu yerda havo orqali quritiladi namlikdan. Natijada mana bu yerda mana polietilen, qurigan polietilen granullari, bu yerda esa mana hosil bo'ladi. Suv hosil bo'ladi. Ushbu olib jarayon polietilen olinish jarayoni hisoblanadi. Sanoatda ham xuddi shunaqa reaktorlar bor, avtoklov, lekin reaktorlar sal kattaroq bo'ladi. Mana avtoklovga kirishdan oldin ham turbochatnik degan joyi bo'ladi mana bu yerda. Bu yerda esa tremer degan joylari bo'ladi. Lekin jarayon o'xshash, ya'ni erituvchi shu yerda ham geksin, katalizator va etilen bo'ladi.